bizni hammamizni qanday qilib sen bizni topib kelding, seni izingda odam yo'qmi, sezmadingmi? Va qanchalar ular xotirlay olishadi o'sha 3 sinfda ko'zidagi qotib qolgan qo'rquv haligacha. Agar suhbatingizda sal ovozingiz ko'tarilib ketadigan bo'lsa, u nima deyotganingizdan chiqib ketadi. O'zbekistonda ham shunaqa nozik bo'lsa kerak. Agar o'sha xoinlar haqida gapirmoqchi bo'lsangiz, ularning bola chaqasi yoki nevaralari hali ham bo'lishi mumkin. Qodirining kimligini tushuntirish boshqa masala. Uni sotgan, unga xiyonat qilgan o'zining millatidan ham albatta tanitishimiz kerak. Nega o'zi kerak edi bunday qatag'on? Assalomu alaykum. 31 avgust O'zbekistonda nafaqat mustaqillik kuni, balki qatag'on qurbonlarini xotirlash kuni deya ham belgilangan. Mana shu sana arafasida BBC O'zbek xizmati saytida biz bir turkum lavhalarni berib bordik. Bu lavhalarda 1920-yillarda Germaniyaga borib o'qib qaytgan yosh o'zbekistonliklar, ularning achchiq taqdiri haqida hikoya qildik. Ularning otuvga hukm qilinishi hamda qatag'on qilinishi va buning sabablari haqida. O'zi bu turkum lavhalar bu ikkinchisi bo'lyapti. 2 yil oldin birinchi turkumni bergandik. O'zi ularga bir qiziq tasodifiy uchrashuv asos bo'lgan. Toshkentdan Navoiy ko'chasida ketayotganimda bir kishi meni to'xtatib, qatag'on qurbonlari tadqiqoti bilan shug'ullanayotganini aytgan va menga mana bunday bir ajoyib kitobni taqdim qilgandilar. Bu mana tarixning noma'lum sahifalari, bu 7-chi tomi o'sha paytda, keyin mana 8-chisi ham chiqdi, hozir yaqindagina 9-chi tomi ham chiqdi va bu kitoblarda ana shu O'zbekistondagi qatag'on qurbonlari haqida ajoyib ma'lumotlar berilgan va bu kitoblarning, bu murakkab tadqiqotning muallifi tarix fanlari bo'yicha falsafa doktori hamda qatag'on qurbonlari davlat muzeyining katta ilmiy xodimi, tarixchi Bahrom aka Irzayev. Bahrom aka, assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Va alaykum assalom. Xush vaqt bo'lingizlar. Bahrom aka, hozir mana yaqindagina 9-chi tomni chiqaribsizlar. Bu oson bo'lmagan bo'lsa kerak. Ayniqsa bu pandemiya davrida ishlash, tadqiqotni olib borish qiyin bo'lsa kerak. Nimalarni yana siz o'zingiz kashf qildingiz? Haqiqatan ham to'g'ri aytdingiz. Bu yil menimcha butun dunyoga oson yil bo'lmadi. Shu hech kutilmaganda arxivlarning yopilib qolishi, ko'pchilik ishxonalarining o'sha to'xtab qolishi, shunga qaramay Germaniyaning Konrad Adenauer tashkiloti azgina bir homiyligi bilan 9-chi kitobni ham, demak, qo'limizga oldik. Tarixning noma'lum sahifalari, bu ham kattagina kitob va bu kitobda endi bizani kitobimiz asosan hujjatlar bilan ahamiyatli boshqalarga nisbatan va albatta biz ishlatadigan hujjatlar oldin e'lon qilinmagan bo'lishi kerak. Shartimiz shu bo'ladi. Arxivdan to'g'ridan-to'g'ri yoki bo'lmasa xususiy egalaridan to'g'ridan-to'g'ri olingan hujjatlar bo'lishi kerak. Xotiralar bo'ladigan bo'lsa ham albatta, demak, imkon qadar original bo'lishi kerak. Kimlardir uzoqlashib ketish kerak emas. Ilmiy maqolalarimiz ham iloji boricha, demak, birinchi marta, shuning uchun noma'lum sahifalar yondashuviga ham e'tibor beramiz. Endi bizada asosiy yo'nalishlar ilm fan yo'nalishiga, davlat arboblari, chunki o'sha paytdagi siyosatni biz tushunib olishimiz kerakda. Qanaqa bu o'z-o'zidan juda murakkab qatag'onni tashkil qilish ham aslida juda murakkab narsa. Yillar davomida bu ishlangan narsaki, masalan, hukumat tashkilotlarining bir-biriga o'sha materialni to'plab borish jarayonlari olimdan ko'p narsani inobatga olishni talab qiladi-da. Bir qaraganingizda hech narsani tushunmaysiz. Devonni o'qib chiqasiz, savol-javobni qanday tergovchi bu narsani bilyapti, yoki bo'lmasa qamoqqa olinish nima uchun bunaqa, bu narsani chuqur anglamay turib, bir fikringiz ko'pincha to'g'ri chiqmay qoladi. Shuning uchun biz imkon qadar aynan mutaxassislardan maqola olamiz. Aynan shu jarayon bilan ishlagan, shu jarayon bilan tanilgan 2-3 ta maqolasi chiqqan kishilar, bunaqalar albatta dunyoda ham ko'p emas. Bizda endi albatta uncha ko'p emas, sababi bir 20-30 yil davomida ham, mana mustaqillik yillarida ham sanoqli odamgina tegishli arxivlarga ruxsat olgan. Sabab shunda deb o'ylayman. Ikkinchi sabab, demak, bu yozuv bilan bog'liq. Biz dunyoda bir, menimcha, sanoqli xalqlarimiz bir asrning ichida 3 marta yozuv o'zgargan. Va bu ham tadqiqotchidan osonlik tug'dirmaydi, juda murakkab bir talab qiladi va tilimiz ham ozgina o'zgarib ketgan, arab-fors so'zlarining o'rnini
narsalar demak tadqiqotchining ko'p bo'lmasligiga ham sabab bo'ladi. Va siz bu tadqiqotni olib borishda nafaqat shu mutaxassislar bilan gaplashgansiz yoki arxivlarga borib o'sha chang bosgan hujjatlarni birma-bir ko'rib chiqqansiz, balki o'sha qatag'on qurbonlarining agar tirik qolgan ularning yaqinlari bo'lsa, hatto tirik qolmagan hech kimi bo'lmasa ham tug'ilgan joyiga borib yoki yashagan joyiga borib topmoqchi bo'lgansiz, to'g'rimi ma'lumotni? Mana shular qanday kechdi? Va qanchalar muvaffaqiyatli bo'ldi bu kabi izlanish? Bu eng qizig'i mana o'zimizning mana bu serial qilib bergan Germaniyada o'qigan talabalar masalasidan boshlayin shu yerga misol sifatida. Qashqadaryoga bordim. Bir Germaniyada o'qib kelgan yigit Ne'mat Hakim. Bilasizmi, bu Toshkentga keladi Ne'mat Hakim. Toshkentga kelganda aytishadiki, sen yo'qolishing kerak, bizni hammamizni qanday qilib sen bizni topib kelding? Seni izingda odam yo'qmi, sezmadingmi? Yo'q degandan keyin endi sen yo'qolib qo'y. Shundan keyin u poyezga o'tiradim dedi farzandiga, hali farzandlariga va to Buxoroga ketgancha, Turkmanistonga o'tib ketgancha diplomlarini, butun rasmlarini yirtib yoqib ketaverdim dedi. Yuk poyezdiga o'tirib olganda keyin aqliga kelgan narsa bobolarningdan eshitgan bir qarindoshlari Kulba degan qishloqqa borib joylashib oladi. 43-yilgacha urush tugagancha qarang, shu yerda umuman men tilni bilmayman deb yashagan va 43-yilda qishloqqa kirib kelgan kuni 3 kunning ichida qo'lga olib qamoqqa olingan. Sudda KGB bilan sudlashib yutib chiqqan. Endi va bu insonning qabrini topdik. Xuddi shunday yo'qolib qolgan yana bir inson bor, Abror Rashid. Juda ham qattiq izladim. Uylarini, nimalarini topishga harakat bo'lyapti, lekin ular ko'p vaqt talab qiladi. Yoki bo'lmasa meni eng qiziqtirgan narsa Turkiyadagi alohida masala. Masalan, yuzlab xat qo'limda turibdi hozir, bir-biriga yozgan va bu o'sha davrni ochib berish uchun hech bir mislsiz tengi yo'q bir manba. Lekin albatta bizdan ko'p narsani talab qiladi, ko'p vaqtni talab qiladi, hamkorlikni talab qiladi va albatta bu keyin kitoblarimizga albatta yaqinlari qanchalar siz bilan hamkorlik qilishni istaydi, shunga ham bog'liq, to'g'ri emasmi? Va qanchalar ular xotirlay olishadi o'sha bobolari yoki o'zlarining dadalari, onalari nima deb aytib qoldirishgan. Mana shu oxirgi turkum lavhalarimizda Sulton Matqul ajoyib energetika bo'yicha mutaxassis va diplomat Sulton Matqulning oilasidan olingan ba'zi ma'lumotlarni berdingiz, shunday emasmi? Va uning oilasi hozir Rossiyada yashaydi. Ular bilan qanday aloqa o'rnatdingiz va qanchalar muloqot oson yoki qiyin kechdi? Ular bilan har doim muloqot qiyinligi ham bor, osonligi ham bor. Qiyinligi ular juda ham qo'rqadi. Masalan, shu menga yaqinda narkomlik bo'lganda endi yengil sanoat komissarining qizi bilan suhbatlashdik, film oldik televideniyaga. U 3 sinfda bo'lgan, otasini qamaganda 3 sinfda ko'zidagi qotib qolgan qo'rquv haligacha. Agar suhbatingizda sal ovozingiz ko'tarilib ketadigan bo'lsa, u nima deyotganini esdan chiqib ketadi. Yig'laydi, kuladi, gapirish jarayonida o'sha davrni eslab qoladi. Masalan, Akmal Ikromovning o'g'li bilan ular bir partada o'tirgan ekanda va o'sha endi o'sha yerda qamoqqa olingan, shu jarayonlarni eslab beryaptiki, men o'yladim, qo'rquv shunaqa bir dahshat narsaki, 80 yil kamlik qilar ekan, yetmas ekan. Aytadi, nima bizning aybimiz ediki, bizni detdomda o'sha bolalar uyida hammamiz, Fayzulla Xo'jayevning bolasi, viloyat bor, boshqalar bor, sud qilib bizlar otalarimizni xalq dushmanligini isbotlash berishdi, bizdan talab qildi deydi. Endi bu jarayonlarni nima qilish? Bu qiyin tomoni, demak siz imkon qadar shu eshitishingiz kerak ko'proq. Oson tomoni ko'p narsani aytib berishga harakat qiladi. Lekin chegarasi bilan albatta. Bu nima uchun butun bir asrning fojiasi bo'lsa kerak? Menimcha hech boshqa asrlarda bunaqa narsalar kam bo'lgan bo'lsa kerak. Nima uchun mana shuncha vaqt o'tib, deyarli 100 yil o'tib ham o'sha qo'rquv hissi hali ham saqlanib qolgan deb o'ylaysiz? Shuncha vaqt o'tib ham. Yo'q, u aniq saqlanib qolgani, bilasizmi? Bu chunki u bir insonda, o'zingiz ham 7 sinf, 8 sinf sinfdoshlar bilan gaplashgan paytda o'sha davrga tushib ola olasiz. Ular o'sha paytda juda qattiq stressni qabul qilgan va hali ham hech narsa o'zgarganini ishonishmaydi. Tashqarida bayroq, mustaqillik yoki bo'lmasa
biz nechinchi yilda qabul qilyapmiz, ularning ong ostidagi o'sha davr nima saqlanib qolgan, bu juda insonda juda sekin kechar ekan. Juda ko'pchilik bilan bog'liq narsalarga. Endi ular katta odamlarning bolalari, oddiy dehqonlarning farzandlari ham undan kam emas, hali chekkan jabri. Gapirib-gapirib to'xtamay yig'lab yuboradi. Bu narsalar nimadan dalolat beradi? Hech kim bo'lmagan bo'lmasa, bozorda bir sotuvchi bo'lishi mumkin. O'zingiz o'qigansiz mana tarixnomaning sahifalari 7-kitobda ham shunday insonlar bor. Hech kim emas, hech qanday ijtimoiy xavfliligi ham yo'q. Lekin shularni qo'shiq aytirib kolxozda olib ketyapti va bu insonni tahqirlash narsalari, bilmayman. Juda mukammal ishlab chiqilgan bir azobli narsada, bular unutmasligi aniq. Mana kecha bu yerda ingliz xizmati, BBC'ning ingliz xizmati mana shu turkim lavhalarimiz haqida yana bir intervyu oldida menda va ular hayron bo'lib so'rashyapti-da, nega o'zi kerak edi bunday qatag'on? Nima uchun kerak edi agar ularning aybi bo'lmasa deb so'rayapti-da. Mana shu savolga siz qanday javob bergan bo'lardingiz? Nima uchun o'zi tagidagi asos nima edi bunda? Hozir men biz bu narsani qilmadik. Aziz Xo'ja degan bir yigit bor, Germaniyada o'qib kelgan. 8 ta tilni mukammal bilgan. U Gans degan laqab bilan o'sha NKVD tomonidan Gans laqab berilib, demak, yollangan. Aziz Xo'ja. Keyin u qabul qilmadi bu narsani, chunki u shuncha tilni biladigan, shuncha Germaniyaga va ularning ichidan NKVD ning juda yuqori lavozimda bo'lgan Munzimning o'g'illari bor, Abdurahim Burxonov. Siz mana maqollarimda nima qildi? Keyinchalik bu kim uchun kerak edi? Bu demak, Sho'ro mamlakati o'sha dardi qamrab olishi uchun kerak edi. Men bitta voqeani aytib beraman. Bu voqea 30-yil Sverdlov degan zalning foyesida bo'lyapti. Sverdlov bir zal bo'lgan, konsert zali Toshkentda. O'shanda Qiyomiddin Kirom 25-yil qaytib kelgan yigitni tutib oladi. Sattor Jabbor, To'lagan Mo'min uchalasi. Esingdami, Germaniyada nimalarni suhbatlashardik? Sen endi anchagina kommunist bo'lib ketgan bo'lsang kerak, ha? O'rtada bir 5 yil bo'ldi, oliy ta'lim ola olmadilaring. Yo esingdan chiqdimi degan gapni aytadi. Suhbat jarayoni. Suhbat jarayonida aytadi, ko'y aytadi. Nafas olib turibmanmi? Hali o'lmadimmi? Demak, men hech qachon o'sha qasamiyotga zid ketmayman. Agar shunday deb o'ygagim paytingda men shu bo'lmayman. Bu so'ziga sadoqat bilan qolgan. Ko'pchiligi kelishuvning hech qanday iloji bo'lgan emas. Ko'pchilikka nisbatan bir necha marta ular qo'rqitib sindirib ko'rmoqchi bo'lgan. Arzimagan rezultatga erishavergandan keyin. Sababi qarang, bu talabalar Fayzulla Xo'jayev, Akmal Ikromov siyosatining tashqi siyosati. Tashqi siyosatida ular ayni paytda, masalan, aytishingiz mumkin, o'sha paytda Berlinda, Germaniyada 1000 ta yapon o'qigan, sizga o'xshab kimdir shug'ullanyaptimi o'sha talabalar bilan? Yoki bo'lmasa maqolamizda bor. 500 ta afg'on o'qigan edi-ku. Bugun Afg'onistonda shunchalik o'rganilyaptimi yoki bo'lmasa 10 ming xitoylik o'qigan deyapsiz? Yo'q. Ular keyinchalik buyuk Yaponiyani qurdi o'sha talabalar. Ular vazifasini bajardi. Ular butun Yevropada istagan, bular shu narsani bajara olmadi. Bular Turkiston hukumatining ta'lim siyosati, bular tashqi siyosati va ayni paytda ichki siyosati. Qarang, bu yerda o'zbek, tojik, qozoq, eroni, Turkistonda yashagan hamma millat vakillari bor Germaniyada. Badoxshondan, Ko'lobdan nega Buxoro bilan Samarqand bilan cheklanmadi? Qirg'izistonning Oloyning eng tepasidan yoki bo'lmasa o'sha eng uzoqdagi Turkmanistondan bolalar olindi. Va ular ko'nchilikka, agronomiyaga o'sha soha uchun. Bu ichki siyosat o'sha. Ular shuning uchun juda ham tez harakat qildi. Bu narsani o'rganish biz uchun ahamiyati nihoyatda katta. Va shuni hozir bugungi kunda obyekt sifatida tushuntirdik, tushunyapmiz, ayniqsa sizga shu radioga ming marta rahmat, masalan, dunyoni e'tiborini tortib, ba'zi insonlar chiqib, masalan, BBC'da ketganligi bizga ba'zi bir ancha odamlar bilan tanishib, ancha materiallarni olib kelishimizga sabab bo'ldi. Yoki bo'lmasa yigitlar aytishyapti, masalan, o'zingiz Germaniyada bo'ldingiz. Bu bizga juda katta imkoniyat berdi. Ko'p ma'lumotlarni olyapmiz Turkiyadan va ishonamanki, kelajakda bu ancha narsani, demak,
yangiliklarni ochib beradi bu deyman. Hali boshlanishidamiz faqat. Buning ahamiyati juda katta deb bilaman dedingiz. Nima uchun ahamiyati katta? Nima uchun mana masalan ayniqsa yoshlar mana shu kitoblarni olib o'qish kerak va ana shunday ota-bobolar bor bo'lganini bilishlari kerak. Nima uchun? Masalan, bir yaqinda debatni ko'rib qoldim. Bu Rossiya bilan aloqalarga bog'liq narsa edi. Ya'ni O'zbekiston davlat sifatida o'sha sovet tuzumi qurilgandan keyingina oyoqqa turgan, ya'ni hamma narsa bu yerda odamlarga o'rgatilgan yoki qilib berilgan, barpo etib tayyorlab berilgan degan ma'noda. Lekin aslida ana o'sha narsalarni barpo qiladigan xalq bo'lgan, ziyolilar bo'lgan yuzlab, minglab, lekin ular yo'q qilingan birma-bir. To'g'ri emasmi? 100% eng katta ahamiyati shu. Sababi bu bolalar Buxorodan bo'ladimi, vaholanki 3 ta davlatdan boryapti. Xorazmdan bo'ladimi, 500 yillik o'zining mustaqil tarixi bor, ularga vodiyga qo'shilmagan. Yoki o'sha qirg'iz hududlaridan boradimi, Qo'loqdan boradimi, yagona tilda gaplashdi. Yagona tilda gaplashdi, ular uchun demak boshqa til bu juda katta yutuq. Keyinchalik aynan shularni yo'q qilib tashlash evaziga bizga 5 ta yasama til yasab berishdi. Bu juda qiziq narsa. Ularni ajratishning hech qanday iloji yo'q edi. Bugun bizani qo'shishning hech qanday iloji. Eng mayda narsalarimizgacha ajratib qo'yilgan. Hammamiz o'zimizning bobomizni odam ota qozoq, odam ota qirg'iz, odam ota o'zbek qilib o'zimizcha bir alohida bir tarix yaratyapmiz. Vaholanki mana bu kitoblar, mana bu insonlarning birontasi millating nima desa musulmon millatman deyishgan. Sababi nima? Birovning nimasiga tegmaslik uchun. Umum manfaat uchun. Bu qachondir Buyuk Turkiston ularning orzusi. Buyuk Turkistonning bayrog'i bu mana shu narsa uchun bizga kerak. Fitratni yig'latgan, fitratga kuch bergan, fitratga jonini bir hech narsaga arzitmagan narsa o'sha narsa edi. Agar biza bo'linadigan bo'lsak, bo'linib, parchalanib ketadigan bo'lsak, hech qachon dunyoni o'sha 48-chi o'rindagi davlatdan ketmaymiz. Yuqoriga ko'tarila olmaymiz. Hech qachon ahamiyat qozona olmaymiz. Shu uchun eng bularning qudrati ham shunda edi. Eng qizig'i mana bu yerda 9-chi kitobda ko'rasiz, ataylab shunday insonlarni oldim. Bir nechta davlatda rahbar bo'lib ishlagan. Masalan, Turkmanistonda, Tojikistonning Moskvadagi vakili, Tojikistonning yer ishlari komissari, O'zbekistonning, chunki ular shunday odamlar edi. Ular uchun biza bir rayondan ikkinchi hozir hududga borib ishlay olmay degan darajaga yetib qoldik-da. Bu demak, mana shu eski tarixiy nimani ushlash uchun bu insonlar, bu tarixning ahamiyati shunda. Bu juda ham kerak bo'ladi. Umuman dunyoning tinchligi uchun kerak bo'ladi. Umuman O'rta Sharq, umuman bizning hududimizdagi bir barqaror taraqqiyot uchun kerak bo'ladi. Nafaqat bu yerda siyosiy, bu yerda iqtisodiy, bu yerda umuman madaniy barqaror taraqqiyot uchun kerak bo'ladi. O'sha bizning tariximizni topib olgan, topib olishimiz, ildizimizni topib olishimiz. Shuning uchun biz ahamiyatli deb o'ylayman va bu yo'nalishdagilarni menimcha hozir ko'pchilik harakat qilyapti tushunishga. Qanchalar siyosiy iroda bor deb o'ylaysiz? Mana shu narsalarning ahamiyatini tushunishga hukumatda qanchalik siyosiy iroda bor va buni oddiy xalqqa yoki o'quvchilarga yetkazib berishga qanchalik xohish istak bor deb o'ylaysiz? Biz davlat muzeyimiz. Shunga yarasha umidlanaman. Buni siyosiy iroda bor ma'lum ma'noda. Lekin ikkinchi tomoni ham bor. Buni bir davlatning irodasi bilan men shaxsan istamasdim. Sababi insonlar qilish kerak shu narsani. Aytayapmiz, Tojikiston bilan, Turkmaniston bilan kim qaysi partiya hokimiyatga keladi, qaysi shaxs nimani istab, kim qaysi toifalarning manfaatini olib chiqadi, u boshqa masala. Lekin umumiy bizning Turkistondagi umumiy madaniyatimiz, hududimiz shu nuqtai nazardan oladigan bo'lsak, menga shu narsa qulayroq ko'rinadi. Har bir millat, mana qozoq yoshlari yaqinda ko'mak degan bir jamiyat tuzib, o'zlarini qanaqadir shu yo'nalishdagi. Aslida endi ko'mak tarixini bilamiz. Ularda harakat bor shunaqa. Yoshlarni birlashtirish, yoshlarni nima qilish. O'ylayman, bizga ham ko'chsa bu narsalar. Chunki bularning birontasi shaxsan Munavvar Qori aytadiki, davlat stullari bilan qilinadigan ishlarning ko'pchilikdan ko'ra xalqning biz ongiga soladigan bo'lsak, uzoqroqqa boramiz degan ma'no. Shu ma'noda men bu ishlarda siyosatda ko'p nima qilishni istamasdim o'zim shaxsan. Ya'ni buni siyosiy tarkibidan tashqari ham
odamlarni ongiga yetkazish mumkin va eng asosiysi o'sha odamlarni ongiga yetib borishi, shundaymi? Xuddi shunday. Masalan, har bir insonni to'lqinlantira oladi. Mana Komil Xorazmiyni nima qiluvdik? Butun Xorazm xalqi yo Qashqadaryoda bir maqolani bu narsalar bizani hech narsa, hech bir ta'sir bilan to'lqinlantirmaydi. Tirish juda qiyin bo'lgan tuyg'ularni nima qiladi-da? Jumbushga keltiradi. Shu ma'noda bu qatag'ondan ham kerak bo'lsa, bugungi kunda nima qilish mumkin? Xulosa ibrat olish mumkin. Baribir ularning o'sha zurriyotlari hali ham tirik, ko'plari yashayapti, eslashadi. Demak, hali ko'p narsa xulosa chiqarsa bo'ladi bundan. Ya'ni yaralar hali bitmagan. Bizani meni ko'pni qiynaydigan narsa mana hozir berishga harakat qildik. Ba'zi bir o'sha xoin odamlarni tabiatida shunaqa bir ko'pchilik e'tibor shunga qaratishadi-da. Mana Muhammadjon ni berdik. O'shanaqa odamlar juda ko'p. Masalan, bir militsiyada ishlagan yoki bo'lmasa insonlarning o'sha bolalarga nisbatan bir tahqirlashlari qayerdan paydo bo'lib qoldi shu paytda? Ularning esidan hech chiqmaydi-da. Qarindoshimiz edi, shunaqa bizga yomonlik qildi, kelib shundan lazzatlanardi. Mana shu narsani biz odamlarda nafrat uyg'otish uchun ham buni o'rganishimiz kerak ekan. Ko'pincha men e'tibor bermasdim. Endi harakat qilyapmanki, o'sha o'zimizni millatimizdan chiqqan, masalan, forma kiganda, o'zimizni millatimizdan chiqqan o'sha qoyinlar, bularni ikki marta o'rganish kerak nazarimda. Ularga ikki marta diqqat bilan, nega shunday? Hech qachon qaytib, demak, boltani sopini o'zimizdan bo'lmaslik uchun kichkina bolalarga ham xoinlikning nafratlanarli bir tuyg'u ekanligini uqtirishimiz kerak. Qodirining kimligini tushuntirish boshqa masala. Lekin uni sotgan, unga xiyonat qilgan o'zining millatdan ham albatta tanitishimiz kerak. Shu ma'noda yaqin tarixda bo'lsa ham boyagi narsalar nazarimda endi masalan shu yo'nalishda ko'proq ishlashimizga to'g'ri keladi. Lekin bor bunaqa narsa, masalan, Yapon tarixida bor. Bu juda qiyin bo'lsa kerak. Mana Yapon tarixini aytayapsiz, men Ispaniyanikini aytsam, u yerda hali ham bu juda ham bir nozik, mubohasali mavzu hisoblanadi. Mana Franco rejimida ishlagan mulozimlarning yoki o'sha polismerlarning bolalari hali ham tirik yoki aytaylik fuqarolik urushida juda dahshatli xunrezliklarni amalga oshirgan, ommaviy qirg'inlarni qilgan odamlarning nevaralari hali ham bor va ana o'shaning uchun o'sha mavzuga tegish u yerda juda ham bir portlab ketadigan mavzuda. Bu ham O'zbekistonda ham shunaqa nozik bo'lsa kerak. Agar o'sha xoinlar haqida gapirmoqchi bo'lsangiz, ularning bola chaqasi yoki nevaralari hali ham bo'lishi mumkin. Ular bilan qandaydir kelishmovchilik kelib chiqishi mumkin. Yo, juda to'g'ri, lekin o'sha xoinlikka nafratni bu jinoyat emas-da. Aynan ismini aytish aynan o'shani nimadan tashqari, lekin yana shunday tarix takrorlanadigan bo'lsa, jonini saqlab qolish uchun arzimagan 2 kunlik bir arzimagan bir mansabmi, nimami uchun millatga xiyonat qilishning qanchalik tarixda bir yomon oqibatlarga olib kelishini biz tarix misol bilan, tayyor dars bilan tushuntirmasak, bu imkoniyatni yo'qqa chiqargan bo'lamiz. Shu ma'noda uning farzandlari kim bo'lishidan qat'iy nazar, biz shaxsan o'shalarni javobgarlikka sudga bermaymiz. Ismini o'zgartirish mumkin, boshqa qilish mumkin, umumiy havola sifatida aytish mumkin. Lekin har bir insonda ichida nafrat paydo bo'lishi kerak shunaqa tuyg'ularga nisbatan. Bu yomon narsa. Aqalli shuni biz aytishga qo'rqmasligimiz kerak nazarda. Bahrom aka, mana hozir ikkita turkum qildik, har birtasida 5tadan maqola berdik. Juda qiziqish katta bo'ldi. 3-chi turkumimizda kimlarni yoritmoqchisiz va aynan kimlarning taqdiriga nazar tashlamoqchisiz? 3-chi turkumimizda men shunday bir xulosaga keldim. Turkiyaga, qardosh Turkiyaga o'tib ketgan ularning eng katta rahbarlari bo'lgan Ahmadjon Ibrohim, o'sha Van Surel, bugun o'sha Anqaraning quruvchisi bo'lgan juda katta umuman Turkiyadagi zamonaviy ilmlarning, agronomiyaning bir o'nlab, yuzlab shogirdlarini yetishtirib chiqqan professorlar haqida bir 3ta, 5ta shunday inson haqida nima qilaman? Bu insonlar butun turkiy dunyoga kerak bo'lsa, bir namuna bo'larlik bo'ldi. Agar bizdagilar ham shunday narsani qiyoslash uchun-da bu albatta. Agar bizdagilar ham 30 yoshda, 35 yoshda nohaq nima qilmaganda, ular ham demak dunyoga shunday o'zidan bir katta so'z, katta ish qoldirib ketgan insonlar. Germaniyadan Turkiyaga o'tishgan ular. Ular Germaniyadan Turkiyaga o'tishgan
va ular juda katta Turkiya ilm-fanining haqiqiy darg'alari. Ular yozgan paytda aytadi, turklarning demak qahvaga o'ch o'qishdan juda uzoq, bitta kitobni topolmasligi Turkiyaga tinimsiz Yevropadan, Germaniyadan kitob tashiganda va ulardan o'nlab, yigirmalab, yuzlab bolalarni Germaniyada o'qitib, bugungi Turkiyani qurilishida bular hissasi juda katta. Shuni bir nima qilamiz, shuni rejalashtirganman. Eng qizig'i ularning aytdim bir 100 ga yaqin xati bor deb, bu xatlarda nimalar ifodalangan edi. Shu narsalarni rejalashtirib qo'ygandim. Juda yaxshi. Xudo xohlasa, kelgusi yil mana shu 3-chi turkumda, demak, Germaniyada tahsil olib, keyin Turkiyaga o'tib, omon qolishga muvaffaq bo'lgan vatandoshlar haqidagi hikoyalarni beramiz. Katta rahmat sizga, Bahrom aka. Sog' bo'ling, hamma ishlaringizga omad tilayman. Rahmat.